O'zini changlatadigan gilos navlari qandoq qilib o'zini changlatadi? Videoga like bosing, oxirigacha ko'ring, hozir tushuntirib beraman. Aniq qiziq bo'ladi. 1960-yillargacha yetishtirilgan ko'plab giloslar o'zini o'zi changlatmagan. Bu nima degani? O'zini changi, o'zini gulini tumshuqchasiga kelib tushsa, u changlar bloklangan, changni qabul qilmagan gul. Bu xuddi odamlar o'rtasida qarindoshlar turmush qurmasin degandek gapga o'xshagan gap. Ammo 60-yillardan boshlab Kanadada Lapins ismli olim Stella navini topadi va Stella navi o'zini o'zi changlatadigan birinchi nav hisoblanadi. Bu navi o'ziga xos noyob xususiyati shundaki, changlarida S allel genlari bo'ladi. S allel genlari xuddi odamdagi birinchi qon guruhiga o'xshaydi, universal hisoblanadi va istalgan navi, demak, guliga olib borib shu changi qo'yadigan bo'lsangiz, changlanish va urug'lanish hodisasi yuz beradi va bola paydo bo'ladi. Oxir oqibat siz dasturxoningizdagi o'sha giloslar hosil bo'ladi. Bunaqa navlarga biza Svitarianna, Skina, Lapins va Sweetheart navlarini misol keltirishimiz mumkin. Bu navlar o'zini o'zi changlata oladi va endi siz qanaqa qilib o'zini changlatishini tushunib oldingiz. Videoyimiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing va Agrosanoatni rivojlantirish agentligining sahifalariga albatta obuna bo'ling.